yozib qo'ygan. Ayollarning makr xiylasi juda ham yomon degan. Yomonligi teng yo'q, dunyoga sig'maydi. Shuning uchun ayolning makridan panoh so'rang. Mishiroqni oqizib kelishi, oldingizga kelaverishi, shuning uchun men aytaman. Hey, masjidga dam soldirgani kema birorting ayol zot. Yaqinlashma. Yaqinlashma. Agar shetda bo'ladigan bo'lsa, ayollarga dam soladigan. Kezalay sifatida. Qilma shu ishingni. Men eshityapman shu hududlarda. Qilma shu ishingni. Agar men o'zim guvohi bo'lib qolsam, o'zim ustida turib inshaalloh boshqacha chora ko'rdiraman. Bu fitnaning uyi harom bu. Harom narsa bu. Ayol kishi alohida qolib, erkak kishi alohida. O'pishi bo'lsa boshqa narsa. Lekin ayol alohida, erkak alohida dam soladi. Dam solmayver. Sana Qur'on qiyilgan. Rasvolar. Sharmandasini chiqarib, ahli ilm, ahli Qur'onlarni sharmandasini